Assalomu alaykum, bismillah, obunachilar. Xullas, mana bu oddiy ikkilikli поршень, hamma biladi, 16 klapan. Просто образец bu. Mana bu keyingi qo'yilayotgan поршень. Bu 88, mana bu 86, 85, 75, 86 ga ham chiqib chiqmay qolgan. Xullas, mana shatondagi farqlar. Mana. Hozir bu шатун mana bu поршень bilan qo'yiladi. Xullas, mana bu шатун eski шатун. Og'ir, bo'sh materiali. Mana поршень ham mana bunday bo'ladi. Biz bunga hozir mana Malibu birdi поршень i, шатун i bilan qo'yyapmiz. Kuzatib bo'lsangiz, qo'yib boramiz. Keyin mana bu yerda yog' kanal ochamiz. Yog' kanali yo'q. Mana zavodda bo'ladi yog' kanal. Mana. Teshikchan ko'rdingmi? Yog' kanal ochib, сверло bilan teshib, kuzatib boring, размер larini ham aytib boramiz. Mana bittasiga ochildi o'sha. Teshilgan. Ko'rinyaptimi, yo'qmi?